bir musulmon ayol qizi bilan ishlash uchun koreyaga borib bir buddist koreysga boyligi uchun qizini uzatdi shu ayol bu ishi uchun murtad bo'lib dindan chiqadimi yo muslimaligicha qoladimi bismillah vassallotu vassalam ala rasululloh bu qilgan ishi juda katta bir xato bu katta xato qizini halokatga tashlash bo'ladi bu nikoh hech qanaqangi nikoh bo'lmaydi bu, bu zino bo'ladi bo'lganda bu, ham bir muslima ayolni bir butparast mushrik bilan qiladigan ishi zino ishiga qizini qo'li bilan olib borib topshirish bo'ladi pul uchun bu ishi uchun murtad bo'lmaydi bu gunohkor bo'ladi qachon murtad bo'ladi agar halol sanasa ye halol bo'laveradi hech qanday hech narsa kim aytsa bekor aytibdi desa murtad bo'ladi chunki olloh uh, subhana va taolo harom qilgan işte, ishni halol degan odam kofir bo'ladi hatta hatta yuminna Wala hatta yuminu

mushrik bo'lgan hur katta boy odamdan ko'ra yaxshidir dedi olloh aytyapti yaxshidir deb endi nima bo'lsa ham o'sha boyligi bor shu yaxshi deb bitta musulmon kishiga musulmon qurib ketdim bo'lmasa shuncha musulmon turib bitta musulmonga ikkinchi xotin qilib uchinchi to'rtinchi xotin qilib berib bo'lsa ham musulmonga berishligi yaxshi bo'ladi kambag'al bo'lsa ham qul bo'lsa ham musulmonga berishligi yaxshi buni olloh aytyaptimi ajabakum agar sizlarni ajablantirsa ham uni chiroyi mansabi yoki moli dunyosi ajablantirsa ham lekin mo'min kishi yaxshi deyapti olloh aytyapti buni yaxshi deb agar kimda kim, kim yo'q mo'mindan ko'ra bu yaxshi yo'q bo'laveradi kim aytsa bekor aytibdi desa murtad bo'ladi dindan chiqadi ollohni aytgan gapini yo'q degan kishi dindan chiqadi ammo yo'q demasdan turib yo bilaman haromligini lekin e, hozir muhtojmiz pul kerak bo'lib qoldi hujjatimizga yordam bo'ladi deb johil holatida bo'lsa bu qattiq gunohkor bo'ladi bunaqangi xotin bunaqangi odam kim bo'lsa ham tavba qilsin biz juda achinarli holatlarni eshityapmiz hozir masalan qancha qancha o'zbek qizlar borib karislarga ergityapti u mushrik holatida karislar butfarast bo'lgan holatida qanday muslima ayollar mo'mina ayollar buxoriy avlodlari termiziy avlodlari muslima ayollar bir mushrik najaslarga xotin bo'ladi bu narsa juda ham katta iztirobli katta achinarli narsa bu ayol bu qilganligi uchun katta bir xatoga yo'l qo'ygan tavba qilish kerak agar tavba qilmasa olloh subhanava taolo o'zi uni kor hisobkorini qiladi qizi hech qachon baxtli bo'lmaydi bu, bu qilib yurgan zinosi bilan orttiradigan bolasi bilan topgan puli bilan u hech qachon baraka topmaydi alloh taolo uni o'zi bilan o'zini yog'iga o'zini qovuradi hali ko'radi ozroq yashab ko'rgandan keyin ko'radi topgan <tapken>, puldan ham tashlab qocholmay qoladi kerak bo'lsa joyi kelganda o'sha uchun atrofdagi odamlar o'sha ayolga tushuntirish kerak uni murtad bo'ldimi e, deyishmas uni o'sha nimadan zalolatdan qutqarib olishlikka harakat qilish kerak tushuntirish kerak onasiga ham qiziga ham tushuntirish kerak hozirgi turgan holati har kuni bo'layotgan ishi zino har kuni shu mushrik bilan zino ishini davom ettirib turgan holatda bo'ladi alloh taolo o'zi tavfiq bersin allohim amin